Inshaalloh, 2026-yil fevral oyi umra safariga borish narxlari va sharoitlarini Hikmat Travelda bosh ofisiga kelganmiz. Abdukarim hoji akamizdan to'liqroq ma'lumot olib beramiz. Video o'tkazib yubormasdan bir dona layk bosib, kommentariyaga "Inshaalloh, tez kunda bizga ham borishlik nasib qilsin" deb yozib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Assalomu alaykum. Alaykum Hoji aka, assalom va rahmatulloh. charchab qolmayapsizlarmi? Charchamayapsizmi o'zi ham? Xizmat Tushunsiz. Allohga shukur, rahmat, o'zi ham charchamasdan. 2026-yil fevral oyiga o'zim ellikboshilik qilib gruppa yig'yapman dez. O'shanga sharoitlari va narx navolarni do'stlarimizga bir qator yetkazib bersak degan maqsadda kelganmiz. Ha, inshaalloh, 2 fevral kuni o'zim ellikboshlik qiladigan guruhga qabullarimiz davom etyapti. Boradiganlar bo'lsa, pasportlarni tashlab bersa, joyida bron qilib beramiz. Inshaalloh, to'lovlari 3 kuni qilinaveradi. Xohlasa, o'sha ofisga kelib to'lovlarni qilishadi, xohlasa, aeroportga borib to'lov qilsa ham bo'ladi. Aeroportga borib Reysimiz Farg'ona Madina reysi bilan uchamiz inshaalloh. 14 kunlik paket, hamma yo'g'i ichida, o'sha 975 dollar to'lasa bo'ldi. O'zlariga sovg'a salomga pul olib olishsa bo'ldi. Madinada mehmonxonamiz 300 metrdan 700 metrgacha bo'ladi. Makkada mehmonxonamiz inshaalloh Mira Ravdani mo'ljal qilib turibmiz. 107 108 kilometr chiqadi inshaalloh. 107 108 kilometr Makka. Mira Ravda. Madina Munavvarada 300-400 metr. 300 metrdan 700 metrgacha bo'ladi inshaalloh. 300-700 metr oralig'ida bo'ladi. Ya'ni 2 fevralga o'zingiz ellikboshilik qilasiz, faqat Farg'onadan uchiladi. Inshaalloh, Farg'ona Madina reysi bilan uchamiz. O'zim ellikboshilik qilaman. Aha. Undan tashqari fevral oyiga boshqa do'stlarimiz ham bor. Vohada ko'rib turgan do'stlarimiz bor. Toshkent shahridan uchamiz deyotgan bor. Qo'shni Tojikiston, Qirg'izistondan kuzatib turgan do'stlarimiz bor. U do'stlarimizga misol Toshkent shahridan yoki boshqa viloyatlardan ham reyslar bormi? Inshaalloh, Toshkentdan ham reyslarimiz bor. Toshkent Jidda, Toshkent Madina reyslarimiz bor. Farg'onadan Farg'ona Madina reyslarimiz bor fevral oyiga. Andijondan Andijon Jidda, Namangandan, demak, Namangan Madina reyslarimiz bor. Namangan Madina reyslari bor. Butun O'zbekiston bo'yicha narxini bir xil qilib 975 dollar qilib beramiz. Toshkentdan uchadiganlarga ham, vodiydan uchadiganlarga ham 975 dollar, 14 kunlik paket, hamma yo'g'i ichida. 14 kunlik paket, ya'ni 975 dollar. 975 dollar. Bonus qilib Qizil dengiz qo'shib beramiz. Ichida Qizil dengiz Qizil sayohati dengiz ham bor, Undan sayohat. tashqari ko'p yurtdoshlarimiz qaysi qaysi joylarga sayohatlar bo'ladi deyishadi. Shunga ham bir qator Madina Munavvaradagi sayohatlar va Makka Mukarramadagi sayohatlarni do'stlarimizga bitta aytib Demak, bersangiz Madina yaxshi bo'ladi. Munavvarada birinchi bo'lib Qubo masjidiga boriladi, islomda birinchi qurilgan masjid. Ikkinchi bo'lib xurmo bog'iga boriladi. Uchinchi bo'lib Qiblatayn, ya'ni ikki qiblali masjidga boramiz. To'rtinchi bo'lib Uhud tog'iga boriladi inshaalloh. Tog'iga boriladi. Makka Mukarramada haram hududida joylashgan ziyoratgohlar bor. Hadija onamizni qabrlari, Jannatul Mualla, Jin masjid, Dara masjid, Bayroq masjid, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tug'ilgan uylari, Hadija onamiz uylari, payg'ambarimizga salom bergan tosh, o'sha joylashgan joylarni ko'rsatamiz. Keyin Arofatga boriladi, Sabr g'ori, Muzdalifa, Jamorot, Mino, Jabarun Nur, ya'ni Xiro g'origa boriladi inshaalloh. Sayohatlar bor. Undan Sayohatlar. tashqari Undan Qizil tashqari o'sha Qizil dengizni ham bonus qilib beramiz. Bonus tariqasida qilib berasizlar. Reyslar qayerlardan uchishidan qat'iy nazar narxi bir xilda, o'sha Narxi bir xil 975 bo'ladi dollardan. inshaalloh. Fevral oyiga Toshkentdan ham, vodiydan ham reyslarimiz mavjud, a? Tojikistondan, Qozog'istondan ham klientlar chiqyapti. Ularga sharoit qilib, pasportlarni tashlab bersa, to'lovini aeroportda qilib beraveradi inshaalloh. To'lovlarni Uchish kuni. aeroportda qilishsa bo'laveradi. Bo'laveradi inshaalloh. Undan tashqari biz yurtdoshlarimiz ko'pi, O'zbekistondan chiqqan yurtdoshlarimiz ayrim qismi yoshi katta odamlar bo'ladi. Saudiya Arabistonida bilsangiz, ko'pchilik yurishga qiynaladi, kolaska masalasi va dori darmon masalasi. Bular qanaqa sizlarni firmalaringda, Hikmat Travelda? Alohida o'zimizda doktorlarimiz bor. Yengil kasal bo'lganlarga doktorlarimiz dori berishadi. Agarki o'zini qanaqadir bir kasalligi bo'lsa, o'zi bilan o'zini ichadigan dorisini olib olgani yaxshiroq. Ya'ni Doimiy ichadigan dorisini. Surunkali kasal yoki o'zini organizmi qabul qiladigan dori darmonlarni o'zlari bilan olib olsa yaxshi. Inshaalloh, o'sha Lekin olib olishgan Saudiya yaxshi. Arabistonda dori darmon bor, a? Bor. Do'stlar, ko'rdilaring, qo'ldan kelgancha savollarga javob olib beryapmiz. Hikmat Travellar fevral oyiga qabullar boshlangan. 2 fevral kuni mana shu hoji akamiz o'zlari gruppa yig'ib Saudiya Arabistoniga 14 kunlik sayohatga, umra ziyoratiga chiqib ketayotganlar. Ekranda nomerlar qoldiryapmiz. Bemalol aloqaga chiqinglar. Operatorlar bor, xizmat ko'rsatishyapti, xudo xohlasa. Faqatgina ish vaqti nechidan nechigacha telefon qilishsa yaxshi sizlarga? Bir xilga do'stlarimiz kech payt ham telefon qilib yuborishyapti. 12 soat qilaveramiz, 9dan 9gacha. 9dan 9gacha. Ertalab 9dan kech payt 9gacha telefon Telefon qilsa qilsa yaxshi. yaxshi. Bo'lmasam, Telegramlari bor, WhatsApplari bor, bemalol aloqaga chiqsalar ham bo'laveradi yoki yozsalar ham o'zlari xudo xohlasa javob berishadi. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, bir dona layk bosib, kommentariyaga "Inshaalloh tez kunda ota onamni olib borishlik nasib qilsin" deb yozib ketishni esdan chiqarmanglar. Xudo xohlasa, bundan keyingi videolarda ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.